bo'ldi azizlar. Bo'ldi bo'ldi azizlar. Siz masjidda qaytish yo'q, to'xtash yo'q. Akalarimizning salomlari bor ekan. Bo'ldi gapi. Akalar olyapman ammo. Aha. Rossiyada boshlaymiz, so'ng aytamiz, Moskva bozoridan. Ana akalar. Shakar bey, Avaz bey, Abdulajon Zafirovga. Kozim akamizga ham ekan. Katta mashina. Olamız da çikolata ispar kator duyurup bizim halimiz. O ana akı dengel gibi oldu. Gabio akıla, gabio şunu like bas duvar ile akılamız salamlar uzlar dostlar gitme borsan. Bu nasıl videolarımız devam ettir oramız elbette. Ama ki mesela 2018-2019 dam sparklar var ya ikinci payısla. Ama ki mesela Rossiyada işleyen bürgerler var bana, xudo olsa. Yaxshi top ekkanlar bor. Shularga variant qilib bermaysizmi? Bir 4000 5000 puli bo'lsa. Kelishamiz. Kelishaveramizmi? Ikkisi pullariga. Ana, gap yo'q. Azizlar. Tilaymiz. Boringizga shukr, rahmat. Amakimizga bittadan like bosib qo'yaverasizlar azizlar, xudo xolasa. Ekranda nomerlarni taqdim etamiz. Telefon qilib batafsil mashinasining narxlarini bilishlaring mumkin. Bismillahirrohmanirrohim. Azizlar, Andijon mashina bozoridan Spark so'ragan akalarimizga xudo xolasa imkon qadar taqdim etaman. Bu Sparkimiz do'stlar. Damas qatorida turibdi mana, o'zlarini ko'rib turibsizlar. Endi bu mashinaligi uchun mashinadan boshlab yubordik. Qolganini o'zlarini orasidan taqdim etamiz do'stlar. 2019 xudo xolasa 40 ming kilometr yurgan balonlarimiz do'stlar, holatlari pashti yangidek yumshoq balonda turibdi. Nexus kapaylarda azizlar. Endi balonimiz diska balonlari 14 diska balon ekan. Mezga pulplar o'rnatilgan do'stlar. 2019da ham ikkinchi pozitsiyasini tem bo'li o'zi emas do'stlar bu. Elegant plusidan do'stlar. Mana oyna bakoylarimiz knopkadan boshqariladi. Tarpedalarimiz ustida do'stlar kojini chexollar bor. Hop, sidina podagreflarimiz ham o'z o'rnida turibdi va do'stlar mana mezga pulplari ham bor albatta, xudo xolasa. O'zi bilan birga ketardi ishlaydigan unutaman. Barlarimiz i do'stlar sidinalarda mana chexollarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Hop, do'stlar buni yurganini bitta ko'rib olaylik-da. 40 ming kilometr yuribdi. Poli qilinmagan kobriklarimiz o'z o'rnida va mana birkalarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Ikkinchi pozitsiya. Hop, Optima Plusdan do'stlar. Sidina podagrefi borlaridan mana. Aka, dokumentlari qanday bo'ladi? Generalni ketaveramizmi? Bo'laveradi. Azizlar, ana generalni ketaverarkan xudo xolasa. Mashinada hali gazam quyurmagan Toshkent motor do'stlar, munqoraylik zapaska balon hali tushmagan ekan xudo xolasa. Damkrat, balon kluch, atverka, matverka o'z o'rnida. Xo'p. Aka, buni kraskasini qanday dedingiz endi? Bitta re. Mana mashinada 4 yilligina bor ekan, xolos qolgan joylari toza aka. Tekshirib olaveradi. Xo'p. 2019 gaz ko'rmagan 40 ming kilometr yurgan Toshkent motor do'stlar, ikkinchi pozitsiya Optima Plus, dokumentlar bexijolat. Narxini qancha so'rayapsiz? Narxini 7300. 7300 dollar kam bor. Aka, shu real xaridorlarni bitta sanashga, yettini pastga jiddi yo'l qo'yib berasizmi? Ozgina. 68.5 berishyapti. Siz bermayapsiz. Yo'q. Bo'ladigani 7000ga beraman. Azizlar, bo'ladigani 7000 deyapti. Naq pul bo'lsa, bir telefon qiling. Balki akam sizga berib yuboradi. Variant qilib bermaysiz? Yo'q, kredit bank imkoniyatlari bor, yetmay qolgan. Telefon nomeringiz. Bevo bo'ladigan bo'lsa, barter ham bo'laveradi. 94lik. 437. 35-50 raqamiga telefon qilib do'stlar, akamizdan batafsil ma'lumot olasiz. 2019 do'stlar, Elegant Plus tidina podagreflari boradan. Mana Abi subkalarini ko'ryapsizlarmi? Dokumentlari ham bexijolat. Andijon mashina bozoridan Spark so'ragan akalarimiz o'tkazmasdan ko'rib boraveradi. Sababi do'stlar, 2013 3-chi paytlarda do'stlar sidina abagrefi borini kim ko'rgan? Mana xudo xolasa Andijon mashina bozoridan men ko'rsataman sizlarga. Bir qator ko'rib albatta o'zlaringiz bahosini beraverasizlar buni. Aka, dokumentlar generalni ketaveramizmi? Ana masalan azizlar, Andijonda Asakasidan ekan, Asaka tumanidan abizlarimiz bor. Konditsionerlar o'z o'rnida. 2 euro mu bu? 3 euro, Sidina Abagref. Azizlar, Sidina Abagreflarimiz bor. 3-chi pozitsiyada euro variantlarda do'stlar. Gazlargacha o'rnatilgan albatta. Mezga pulplarimiz do'stlar. Balonlarimiz ham yumshoq balonda, holatlari o'rta holatda. Next 2 kalpaylarda. Tevada do'stlar shoxlarimiz bor. Hop. Savatsko shoxlarda. Salonlarni ko'ringlar, holatlarini. Azizlar, mana do'stlar. Bakoylarimiz boshqaradigan knopkalarimiz bor. İyi do'stlar, mana bitta sidina podagreflarimiz ham o'z o'rnida turibdi knopkalari. Sidinalarda chexollar o'z o'rnida. Orqada 3 ta oynasida pardalari. Hop, orqaga yurganingizda orqa tomonni ko'rsatib turadigan video registratorimiz bor. Tarpedalar ustida chexollarni aytib o'tdim. Poli kobri qilib yurmaysiz, o'z o'rnida turibdi. Aka, o'zi buni yurgani qancha? 125
128000. Xo'p, 128000 kilometr yurgan 2013-yil. Amak kraskasi qanday buni? Kraskasi bitta kirilo xolos. Azizlar, bitta kirilosda kraskasi bor ekan. 65 talik temir metallarimiz bor. Zapaska balon, balon kluch, dam kirat ham o'z o'rnida. Chixollari kuchli chixollar. Ha, chixollarni aytaman aka, buni motor xadoylar qanday? Meni ko'rib tekshirib olvaring. Ha, tekshirib turing. Narxini qancha so'rayapsiz? Endi ashir. Narxini chiqib bu buni. Narxini qancha so'rayapsiz? Azizlar, dehqonlar narxini ham bilmaydi. Xo'p, aka. Aralashmaymiz. 5700 dollarga beraman. Azizlar, berari 5700 dollar ekan. Bir o'ylab ko'rib, akamizga telefon qilaverasiz. Aka, narxgami yo variant batareya imkoniyatlari? Bank. Bankga beramiz. Bank imkoniyati bor. O'zingiz yordam beraverasiz. O'zim yordam. Xo'p, telefon nomeringiz? 93-lik 245 93-92 raqamiga telefon qilib do'stlar, akamizdan batafsil ma'lumot olasiz. 2013-3 paysa do'stlar, Sidina Patagrefi boridan. I do'stlaringizga ham palisa qo'ylar, hali do'stlar ular ham ko'rmagan bo'lsa kerak. Do'stlar, Spark shkvozlari davom etamiz. Navbatdagi Spark avtomobilimiz, azizlar, O'zbekistonda bundan yangisini topolmaysiz. 2021-yil do'stlar, imkon qadar hozir bir qator ko'rsataman. Akamiz ikkinchi paysa Optima Plus Sidina Patagrefi boridan deyapti. Xudo xolasa taqdim etaveramiz. Xo'p, aka, o'zi yurgani qancha buni? 9000 kilometr yurgan 2021 azizlar, mana abizlarimiz bor, konditsioner o'z o'rnida, mana Toshkent motorida turibdi do'stlar. Hali gaz ko'rmagan. Bay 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 bay, bizga ham nasib qilsin. Balonlarimiz 14 diska balonda. Ah, joni bor ey. Salonlarni ko'ringlar, akam aldamayapti, lekin bizni do'stlar poli qilib qo'yilibdi. Oynalar mana elektronik holatda. Hali sig'an bo'lmabdi oynadagi knopkalarimiz. O, bakovlarimiz boshqaradigan knopkalar bor. Sizning padagerek knopkalarimiz ham mana do'stlar o'z o'rnida turibdi. O'ng tomon, chap tomondagi salafanlari bilan. Bizga ham nasibsangizlar, bitta like bosib qo'yasizlar. Imkon qadar bizga ham Allohim bersin ko'p qadorida. Azizlar, balonlarni endi mana daftarchalari ham bor ekan mana Sparkda. Balonlarni ko'rsatdim, o'sha zavodskoy balonda hali alishtirilmagan. Mashina shu zavoddan chiqqan bo'yi meni hech bola qilinmagan. Zapaska balon, balon kluch, dam kirat, xudo xolasi. Hamma yo'q, o'z o'rnida turibdi mashina bexavotir azizlar. Aka, buni dokumentlari qanday bo'ladi? Xohlagan dokument bo'laveradi. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 8200 azizlar, 8200 dollar kam bor. Ikkinchi paysdayu, demak, bu ikkinchi paysani Optima Plusdan do'stlar, Sidina Patagrefi boradan. Bitta shoh qo'yib turib i balonlar do'stlar, alishtirib olsangiz 4-chi paysdan hech qanaqa kam qolmaydi, to'g'rimi aka? Xo'p. Variant batareya imkoniyatlari. Bi hozir 4000 5000 puli bo'lsa variantdan qilib beraverasiz. Telefon nomeringiz? 99-lik 350 10 raqamiga telefon qilib do'stlar, akamizdan batafsil ma'lumot olasiz. I do'stlaringizga ham patentsa qilib beraverasiz albatta. Sizlar yo'q, barini ko'rsatyapsan, 2-chi paysa, 3-chi paysa mexanika ruki. Yo'q, menga 4-chi paysasidan kerak desiz do'stlar, buni ko'ringlarchi. 2019-ga do'stlar, 20 Ravon brendlarida, qora rangda, Andijon mashina bozorida qora mashina bormi, qora Spark degan akalarimiz bordi. Xudo xolasa o'shalar uchun maxsus desak bo'laveradi do'stlar. Holatlarini ko'ringlar. Balonlarimiz holatlari yangidek. Ana azizlar. Voy, akam. Voy, jonvor. Salonlarni ko'ringlar do'stlar, eshiklar shunga. Voh, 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 oynalar. Mo'ni ko'ringlar-da, azizlar, buni maqtamasdan iloj yo'q-da, mes deflektorlarigacha qo'yib tashlaydi. Mo'ni ko'ringlar. Bakovlar endi do'stlar, endi avtomat korobka-yu bu. Barlarimiz bor, sizlarda do'stlar, qimmat mana chixol, tomlarini ko'ringlar holatlarini. Poli qilmagan ko'briklarimiz o'z o'rnida albatta. Pedalni ko'ringlar do'stlar, ikkita bitta tushib qolgan buni. Belgilarini ham ko'rishlaringiz mumkin albatta. Aka, o'zi buni yurgani qancha? 48000 yurgan. 48000 kilometr yurgan azizlar. Maladis, hali gaz ko'rmagan. Toshkent motor do'stlar. Arqalarga ham qo'yib tashab qo'ydi. Mun qaranglar azizlar. Mana balon kluch, dam kirat, zapaska balon. Oh, bizga ham nasib qilsin. Salonni mana ortidan ko'rinish umumiy holatda. Qani bir orqasini bekitaylik-chi buni. Ay jonivor ey. Mana do'stlar, R2-sidan R4, R. Ayyo, motorini ko'rmay ham qo'yaveramiz. Kraskasi qanday aka buni? Azizlar, akamiz mana shuncha 10 santimetr atrofida petnosi bor deyapti xolos. Qolgan joylar toza. Endi hadavoy. Endi motorini gapirmasa ham bo'laveradi. Narxini qancha so'rayapsiz aka buni? 8700 dollar kami bor. Buni variant batareya imkoniyatlari, hammasi imkoniyati bor. Ekrandagi nomerlarga telefon qilaveramizmi? Xo'p, bo'ladi. Azizlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumot olasiz, xudo xolasa. Do'stlaringizga ham qaytarsa qo'yaverasizlar mana. Ko'ryapsizlar-a do'stlar? Egalaridan ekan, dokumentlar ham bexijolat.
Dostlar, navbatdagi Spark avtomobilimizni endi do'stlar xohlamasdan ko'rishlarini iltimos qilardim. Sabab muharrirlar, ikkinchi paysda. İyi do'stlar, Temboli Optima Plus, iyi yana ustiga ustay do'stlar, tayyor banklari bor. Variant qilib yurmaysiz. Tayyor. Azizlar, bankka borib turib, u tayyor pul mul olganingizda ham ancha vaqti Z Plus ketadi azizlar. Shunisini ham hisobga olib qo'yinglar. Men betta hech kimning tarafini olmayapman. Sizlar to'g'ri tushuninglar. 2019 ikkinchi paysda Optima Plus GKX dan do'stlar, abonentlarimiz bor. Kondisionerlar o'z o'rnida, hali gaz ko'rmagan. Yurganini qancha dedi buni? Yurgan qancha dedingiz? 40? 60 ming. 60 ming kilometr yurgani Toshkent motorda turibdi azizlar. Mana balonlarimiz do'stlar. Op. Xudo xolasa menimcha 14. Aha. 14 mi? Azizlar 14 diskli balonda. O'sha zavodskoy balonda turibdi hali mashina. Berkalarini ko'ringlar buni mana. 2019. O, poli qilinmagan, chimkobi tashab qo'yilibdi. Rullari o'ziniki, mexanika robkada. Mana do'stlar, Optima Pluslarda mana shu signal padagiri bo'ladi mana. Knopkalari mana shu yerda turibdi. Xo'p, 60 ming yurgan torpedalarni ham ko'rishlaring mumkin albatta. Baka o'ylarimizni boshqaradigan knopkalarimiz ichkarida, qo'lda nima qilib, mexanika holatda emas, oynalar ham elektronik holatda. Aka, buni tayyor banki bor ekan. Agar bankini o'zimiz uzib oladigan bo'lsak, qancha pul berishimiz kerak oldindan sizga? $5,000 bersa bankingiz bo'lsa, azizlar $5,000 pul varing bo'lsa, bankini o'zlaringiz uzib olsalaring bo'laveradi. Aka, banki necha yil qolgan yana? Banki 15 oy bor. Yana 15 oy bor. 15 oyga aka oyga qanchadan to'lashimiz to'g'ri keladi yo qancha puli bor? Oyga 3 millionni atrofida chiqadi. Azizlar, ko'rsatamiz. 15 oyga ekan, grafiklari turibdi xudo xolasa. Telefon qilsangiz, akamiz o'zi sizga batafsil ma'lumotini tushuntiradi xudo xolasa. Mashinani yurgani ham 60 ming ekan, kraskalari qanday aka? Bitta orqa kirlarda, ozgina. Bitta orqa kirlarda ozgina petnosi bor. Telefon nomeringiz? 90-chilik. 690. 690. 0057 raqamiga telefon qilib do'stlar, akamizdan batafsil ma'lumot olasiz. 5000 pul bo'lsa, mana do'stlar, Mers faralardan qo'yilgan. Hop. 65 talik temir metallarimiz ham o'z o'rnida. Va ushbu do'stlar, mana Spark avtomobilimizning ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Endi bir sizlarga nimalarni ham ko'rsatishim mumkin. Mana grafiklarim do'stlar, 15 oyga qolgan deyapti akamiz, mana. Ko'ringlarchi. Bir telefon ko'raverasizlar albatta. Do'stlaringizga ham padlisa qo'yinglar. Girani ketaverar ekan albatta. 773 pala do'stlar. Spark shovozlari davom etamiz. Navbatdagi Spark avtomobilimiz mana 2010 dedingiz-a buni. 2010-yil do'stlar, mana qizil rangda xudo xolasa, bizning kanalda do'stlar kuzatayotgan opa xollar bor, ona xollar bor. Ular uchun ham maxsus desak bo'laveradi. I Temboli do'stlar 3-chi paysasida. Mana koreyskiy motor, obizlarimiz bor do'stlar, i gazlargacha o'rnatib qo'yilgan. Konditsionerimiz ishlayaptimi? Konditsionerlar ishlayapti. Hozir O'zbekistonda 5 konditsionersiz mashinani minmagan ham yaxshi desak bo'laveradi. Azizlar, balonlarimiz holatlari o'rta holatda. Chiroyli mana saka diska balonlar bilan turibdi. Holatlari yaxshi. Kraskalari qanday o'zi buni? U yer bu yerlarda kraskasi bor. Salonlarni ko'ringlar azizlar. Avtomobilimiz ana muqoladan yonida 3-chi paysalar shunisidan bilsiz bo'laveradi. I do'stlar, baka o'ylarimiz ichkaridan knopkadan boshqariladi. Torpedalar ustida chexollar bor, video registrator, svinalarda do'stlar chexollar bilan barlarimiz bor. O, putlargacha o'rnatib qo'yilibdimi? Bu ratsiyamiz, ha, haligimi bu? Tarqal. Ay, divondiradi deganda bu. O'zi bilan birga ketaveraman axir. Bo'ldi, olib qolinmaydi. Ana azizlar, yurgani qancha buni? 400 ming kilometr yurgan. O, mana bu yerda do'stlar, Chevrolet nikkellarimiz bor. Berkalarini ham ko'rishlaring mumkin. Va ushbu Spark avtomobilimiz azizlar, mana ortidan ko'rinishi. Hop, orqasi ochilsa albatta imkon qadar taqdim etish harakat qilaveramiz. Endi bor joyimizda, ko'p joyi bor su. Mana do'stlar, 65 talik temir metallarimiz bor. Orqada hop, zapaska balonlarimiz ham o'z o'rnida turibdi. Ya, buzoq oldik. Qilingan shakli zo'r yuradi. Orqada do'stlar, orqada 3 ta oynalarida pardalari bor. Endi buni Kareski motor ekan. Hadovoylari qanday? Hadovoy motorda umuman rasvot yo'q. Ha, motorda ham rasvot yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz? 4 teparog'ida. Narxini qancha so'rayapsiz? Narxini 48 deyapmiz. Azizlar, narxini $4,800 kami bor. Ozgina. Bu faqat narxga sotilamaydi, variant batareya imkoniyatlari bormi? İlacı varsa nakde. İlacı varsa nakde. Sırf olmasa bugün vermeyeniz bugün de. 44 gibi bir adam. Azizler, 44 gibi bir madde yaptı. 2013 payısta dostlar, motor hadi oylar joy deyken, kraskeler et bir de yaptı. Bir telefon kılın. Belki mi sizge bir olan nakul bulsak, dağılasa. Belki dostlar, hamsa o da. Bu bergeller ketti. Telefon nomeleriz.
99 li 313 17 10 70 raqamli telefon qilib avtomobilingiz dostlar batafsil ma'lumotni olasiz. Siz do'stlaringizga patlis saqib qo'yasizlar albatta. Sizlar Andijon mashina bozorida qora va cho'ki svetlardan bormi degan akalarimiz bordi mana azizlar. 2019-yil 32 ming kilometr yurgan ikkinchi pozitsiyasidan ko'rishlaring ham mumkin. Mana do'stlar o'zlaringning talablaringizga binoan cho'ki svetda xudo xolasa. Aka kraskalari qanday buni? Azizlar, Toshkent motor, xudo xolasa, abizlarimiz bor, konditsionerlar ham o'z o'rnida turibdi. Imkon qadar do'stlar taqdim etaveraman, sizlar ham ko'rib borasizlar. Aka 32 ming benzinda yurdilaringmi? Ha, benzin gaz bo'ldi. Hali gaz ko'rmagan do'stlar, balonlarimiz 14 diska balonda, o'sha zavodskiy balonlarda turibdi, holatlari yangidek. Xo'p, shumka qilinmagan. Salonlarni ko'ringlar do'stlar buni. Oynalar elektronik holatda poli qilib qo'yildi, lekin ko'prik yo'q, sidinalar do'stlar. O'sha zavodskiy holatda salafanlari bilan. Bay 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 bay. Endi do'stlar, lekin bu ikkinchi pozitsiya optimal plus emas. Ha, aka. Assalomu alaykum. Qani, tinchmisizlar aka? Nima qilinglar aka? Bizga xizmat bormi? Bor, bor. Bo'ldi. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi aka. Va mana shu bu Spark avtomobilingiz azizlar, mana ortidan ko'rinishi. Xo'p. Aka, dokumentlar generalni ketaveradimi? Ketmaydimi? Bo'laveradi. Azizlar, mana bu yerda narsalari bor ekan, orqasini jam. Zapaska bo'lgan, balon kirishlar o'z o'rnida. Xo'p. Kraskalari toza. Dokumentlarni bexin joylatdi deyapsiz. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 7.5 ming dollar kami bor. Aka, naqd pulgami yo variant barter imkoniyatlari? Yetmagani bank imkoniyati bormi yo? Ha, yengilroq beraveraman. Bank bo'lmaydi? Xo'p. Lekin tipcha yetmay qolganini kelishaveraman. Azizlar, yetmay qolganini kelishish imkoniyatlari bor ekan, xudo xolasa. Telefon nomeringiz? 99 092 10 00 raqamli telefon qilsalaring, ushbu 2019 32 ming yurgan jika Choko Svetdagi Spark avtomobilimiz akamizdan do'stlar batafsil ma'lumotni olasizlar. Davom etamiz navbatdagi Spark avtomobilimizni oldindan do'stlar. Hech oldindan kraskasini so'ramagandik. 10% kraskasi bor ekan. 2014-yil do'stlar. Imkon qadar mana ko'rib o'zlaringizga bahosini beraverasizlar buni. Xo'p, azizlar mana motorlarni ko'rishlaringiz mumkin. Toshkent motor, gazlarimiz bor. Abizlar o'z o'rnida turibdi. Aka, konditsionerlar ham ishlayaptimi? Ashna ayting aka, konditsioner siz hozir mega pultlarimiz bor do'stlar. Balonlarimiz holatlari ham do'stlar yaxshi holatda turibdi. 14 diska balonda, Nexus 3 kalpaklarda. Hop, aka, buni pozitsiyasi 3 mi deyman a? 3 qilingan. Ha, o'zi 2 3 qilingan do'stlar, mana ikkinchi pozitsiyada tevada shoxi bo'lmaydi, buni shoxi bor. Yi do'stlar, ikkinchi pozitsiyalarda bu oyna bakovlarni ichkaridan boshqarib bo'lmaydi, lekin bunda qo'p qo'yilibdi. Oynalar elektronik holatda, poli kobrilarimiz o'z o'rnida, sidinalarda do'stlar, chexollar bor albatta, barlarimiz va mana torpeda qismlarini ham ko'rishlaringiz mumkin pultlari bilan. Aka, yurgani qancha buni? 230 ming kilometr yurgan. Mana do'stlar, belkalarini ham ko'ringlarchi. 10% kraskasi bor deyapti va ushbu Spark avtomobilimiz do'stlar mana ortidan ko'rinishi. Pastlarda difuzorlarimiz bilan yubkachalari do'stlar, ko'pchilik buni yubkacha yoki bo'lmasam difuzor deb akalarimiz kommentariyada qoldirdi. Barchalaringga rahmat, shunchalik akalar aytganlaring uchun. Xo'p, endi do'stlar buni mana menimcha gaz balonlarimiz temir, zapaska balonlarimiz bor. Aka, gaz balon 65 talikmi? 65 talik. Xo'p, buni motor xatovlari qanday? Minib ko'rib tekshirib olaveradi. Narxini qancha so'rayapsiz? 5 yarim? 58 bor. 5800 dollar ozgina kam bor ekan. Endi bir telefon qiling do'stlar. Naqdga bo'lsa balkim sizga anchagina arzon qilib beradi, xudo xolasa. Yo, variant barter imkoniyatlari ham bormi? Shtiriga. Faqat shtiriga. Telefon nomeringiz? 99 li 401 29 89 raqamli telefon qilib do'stlar, akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. 2014 2003 qilingan do'stlar. I do'stlaringizga patlis saqib qo'yasizlar, 10% kraskasi bor, naqdga sotiladi. Xo'p, menga unaqa Xitoy, ano koreyski motorlar kerak emas deydigan bo'lsangiz do'stlar, unda bunisini ko'ringlar mana. 2013 Toshkent motorda xudo xolasa, GCV svet desak bo'laveradi buni. Albatta, ko'pchilik buni Delfin svet ham deyishi mumkin, to'g'rimi? Biz uchun do'stlar, lekin GCV rangda. Albatta, mana motorlarni ko'rishlaringiz mumkin. Bular do'stlar, menimcha birinchi pozitsiyada, sababi konditsionerimiz yo'q, abizlar yo'q. 2013 lekin mashinaning yili, lekin gaz o'rnatilgan Toshkent motorda do'stlar. Akkumulyatorlarimiz holatlari ham zelyorni yangidek turibdi, mana xudo xolasa. Balonlarimiz mana 14 diska balonda. Kraskasi qanday o'zining? Ikkita eshikda aytaman. Narigi tomonda do'stlar, ikkita eshikda bitida kraskasi bor deyapti. Qaysasi bir ekan buni? Mana do'stlar, oynalar rul gidravlikali keyin bularda. Lekin bitta oynasi do'stlar, mosiparator, mexanika. Poli qilinmagan kobrilarimiz bor, sidinalarda do'stlar, mana chexollar o'z o'rnida, barlarimiz, torpedalar ustida chexollar o'z o'rnida turibdi. O'zi buni yurgani qancha ekan?
Bu 292. 292 bin yürüyen bana dostlar. Birkelerini, köylülerini, özlerini ve avtomobilimiz bana ortadan görünüşü. Dokümetler kan diye bulağı bunu? Şette bir torada, ötküz oladı mı? Dostlar, 65 tane temir metallarımız var. Zapaska balonlarım uzunluğunda, çayın bası durup da elbette. Şimdi bunu motor hata öyleri kan diye. Umuman rasot yok. Mine körüp teşirtleri ne kadar istepirsin oradı? Hop, narkın kaynısı soru yersiz? 4900 dolar kemi var. Az gelir kemi. Ya variant battenin kanatları var mı? Gelişemiz. Gelişirgen halette. Ekrandaki numarayı telefon kılışı olursun mu? Aziler telefon kılıp, hakemizden uzlarının batasını malumatını alasın. 2013 birinci payısı. Maçtamanda eşiginin üstü de dursa bana. Bana hala yaş borlar sahip boyusa daha kolay diyor. Kut doğuşuna götürüp bana uzun bilinim. Bana dostlar bilin yaptığım ümitten elbette. Dostlar zepetli sahip orasılar. Sizler yok. Menge ilacı barıca ileyengisinden kirediniz. Bunu sonra görüyorlar dostlar. 2019 yıl ikinci payısı. Doğrusu bir kod 18-19 agen. Rakimitler kan de bula bunu? Hala gen hüccetli imkanatları var. Hop. Azizler bana. Motorlarını görüyorlar. Çikolatlarını. Toşkev motor. Abizlerimiz var. Kendi seneler uzunlu da. Gazlar geçiyor. Hop böyle bitti. 2019 bu seyir. Uzun yürüyene kanca bunu? 59 bin kilometre yürüptü. Aizler, balonlarımız, xolatlar, ön tür düzge balonda xolatlar. Başta yenge deyik. Şimdi kuda olsa maşından oğandan kendi üstüde balon yarasot bu mıydı? Next 3 kalpaydı. Salonlarını gösterdi. Lekin yeşiler, şunki kılınmayan bana dostlar. Sidinar zavası yok xolatta. Poli, kobrilerimiz o zorunda türüptü. Ve bana tabbidelerinde görüşlerim mümkün. Xolatlarını, rullarını. Bizge hem nasıl kısın aizler maşından. Yenge maşınlarından kuda olsa. Ho, birgelerinden köp köylerçi. Azizler, 65 TL'lik temir metanımız var, zapaska, balon ve acil kesin yukarı ne yaptın mı? Hop, hop oladı. Kiraz kesin toza mı maşınlar? Hop toza. Narkın kaçı soruyor sana? 7300 bolsa, kamını kubirasın. Birisi sana, ciddi yol koy vermesin. Ya bol yol. Bir telefon görsün ki. Mali, mali. Lekin bu tür işinizde benim için nakli satıydı gönü yok şeysiz o. Ya valentan kubir orasın, 3-4000 bolsa. 4000 bolsa banka ver orasın. Azizler, 4000 bolsa banka imkanatları var. Telefonu dominleriz. 91 476 14 80 3 rakamı telefon kılıp uçbus parki avtomobilimizi hakemizden batarsın malumat olur orası da azizler. Bolu bolu azizler. Sırazı meşritte tıkaçı yok, tuhtaşı yok. Akelerimizin salamları bor aken. Bolu yapı. Akeler ol yapma ama. Rasiye dostlar az bir sonu baytağız. Uğursa bozoğdan. Ana akeler. Şakert Bey, Avaz Bey, Abdülhacan, Zatıya. Kozum hakemiz gel mi aken? Kartta başıyla. Centre alı alamızdır çıkardı spark motorda yürüp biz maalesef. Aynen. O ana akı dengel gibi oldu. Gabiyor akıla. Gabiyor şunu. Like bas doğruyla akılamız salamlar uzlar dostlar gitme borsan. Bu nasıl videolarımız devam ettiriyor amızlar dedi.